Audio Jungle. Barchaga salom, sizlar bilan Futbol Olami kanali. Kanalimiz futbol olamidagi eng so'nggi yangiliklarni aytishda davom etadi. Qonunda boshladik. Portugaliyalik sobiq futbolchi Luis Figo 2000-yilda nega Barselonadan Realga o'tganini aytdi. Men futbolda eng yaxshi qatorda bo'lishni istagandim. Sovrin va daromadlarni ko'paytirishni xohlagandim, dedi u Sportyesga bergan intervyusida. Eslatib o'tamiz, Figo Realga 60 million euro evaziga o'tgan va o'sha paytda eng qimmat futbolchiga aylangan. Shuningdek, Real safida u 2 marta Ispaniya chempioni bo'lgan va Chempionlar Ligasini qo'lga kiritgan. Qolaversa, oltin to'p sohibiga ham aylangan. Pasaje a'zosi Adrian Rabo Realga o'tishi mumkin. AS nashriga ko'ra, 23 yoshli futbolchining xizmatlariga Zidane qiziqib qolgan. Bu transfer klub prezidenti Florentino Peresga ham ma'qul. Rabo ayni damda ijara asosida Chelsea'da o'ynayotgan Mateo Kovacichning o'rnini bosishi kutilmoqda. Raboning amaldagi shartnomasi mavsum oxirida tugaydi, demak, u Realga tekinga o'tishi mumkin. Barcelona va Ajax Matheus De Ligt transfer borasida muzokaralarni davom ettirmoqda. Kataloniya radioning xabar qilishicha, Galland klubi 19 yosh futbolchi uchun nafaqat to'lov puli, balki Barcelonaning 4 nafar futbolchisini ham olishi mumkin. Xabarlarga ko'ra, Barcelona birdaniga 4 nafar futbolchisi, himoyachilar Jean-Clair Todibo va Juan Miranda hamda yarim himoyachilar Oriol Busquets va Ricard Puigni De Ligt uchun Ajaxga ijaraga berishga tayyor. Barcelona himoyachi uchun 60 million euro bermoqchi, Ajax esa 100 million euro so'ramoqda. Atletico hujumchisi Antoine Griezmann yozda Barcelonaga o'tishni istamoqda. Mundo Deportivo'ning xabar qilishicha, Griezmann buning uchun maoshi kamayishiga ham rozi. Ayni damda u Madridda yiliga 23 million euro maosh oladi. Liverpool Sadio Mane'ni sotmaydi, deb yozadi Mirror. Manbaga ko'ra, qizillar yozda futbolchi borasida har qanday taklifni rad etadi, hatto u uchun katta pul taklif qilishsa ham. Ma'lumot uchun, Mane'ga Real qiziqish bildirgan, Zidane uni jamoasida ko'rishni istagandi. Barcelona Chelsea a'zosi Callum Hudson-Odoi uchun kurashga qo'shildi, bu haqda Mirror xabar berdi. Manbaning xabar qilishicha, Kataloniya klubi yozda 18 yosh hujumchini sotib olishga urinadi. Ma'lumot uchun, Hudson-Odoiga Bavariya, Dortmundning Borussiyasi, MU, Liverpool, PSG va Juventus ham da'vogar. Futbolchining narxi 25 million euroga teng. 2019-yilda Realga kelib qo'shiladigan Santos yarim himoyachisi Rodrigo Goes Madridliklarning ikkinchi jamoasida o'ynamaydi. Real rahbariyati futbolchiga darrov asosiy tarkibda o'ynay boshlashini ma'lum qilganlar. Zinedin Zidane undan asosiy tarkibda foydalanadi. Madrid klubidagi Rodrigoga to'liq ishonch bildirmoqchilar. U Vinicius va Marco Asensio kabi futbolchilar bilan chiqishib ketadi deb hisoblamoqdalar. Real vakillari Braziliyaga tez-tez bormoqdalar va Rodrigoning o'sishini kuzatmoqdalar va unga kerakli parhezda yordam bermoqdalar. Vinicius Junior bilan bunday bo'lmagan edi. Bavariya yarim himoyachisi Xavi Martinez jamoasini o'zgartirishi mumkin. Mundo Deportivo nashrining ma'lum qilishicha, Atletik prezidenti 30 yosh futbolchini sotib olish uchun 20 million euro ajratishga tayyor. Xavi Martinez Bavariya safida 7 yil o'ynadi va ayni damda vataniga qaytishga qarshi emas. Ma'lumot o'rnida, joriy mavsum Xavi Martinez Bundesligada 17 o'yinda maydonga tushib 2 gol urdi. Video roligimiz sizga yoqqan bo'lsa, like bosing va albatta kanalimizga obuna bo'ling. So'ngra esa qo'ng'iroqcha tugmasini bosib qo'ying. E'tiboringiz uchun katta rahmat.